Devnan qaranglar. Nima qilish kerak? Akamdagilar cho'milib chiqdi. Biz yuvinish kerak emas aka. Ertalab turasiz, jirdoqqa. Ha, keyinchi? Zardobkani jirg'otga. Jilg'otga. Kefirga deyapsiz-da. Jirg'ot kefir. Ha, qani qani? Ha. O'z tarash kerak emas. Aha. Taraladida aka. O'zi cho'milmaylarda, man cho'milmayman. Salfetka bilan bolalarimni artaman. Ana salfetka bilan artdingizmi? Shiricha olib kelganman. Ekanni olib Sizni kelib. gaplaringizdan mani organizmim отказ berib qo'yam, qisilganini sezmayapman. Ana taramanglar, man ham taramayman so'zini. Nima olaman? Ha. Taramaslik uchun ana oldirdik-ku ana. Taramaslik uchun. Ana shunday qilasiz. Shundan anavida salfetka bilan atirlarga cho'milaman. Ana shunday chiroyligim sabab salfetka. Duxingizni nomi nima? Duximni nima? Jirg'otdan bo'lgan shaning. Geldilar, geldilar zardob. Geldilar zardob. Ha, gapni eshiting, qaytib migalka bilan yurmang, qami? Voy, migalkani uni olamiz, ana bu yerga sochka aylantiramiz aka. Ha. Viyu, viyu. Astag'firullah, befam deb aylanadamman.